Assalomu alaykum. Ustoz, yaxshimi, charchamayapsiz? Mana yaxshimisiz? Keyin yaxshi charchamayapsiz? Ustoz. Biz archa qurt degan qurt bilan shug'ullanardik biz. Ma ha, shu bilan shug'ullanardim o'zi. Qor aka. Bu Namangan shahar do'konida bor. Siz asal beradigan do'konlaringizda hammasida bor. Xudo xohlasa. Jaloliy asallarda turadigan joy, xudo xohlasa, o'sha do'konlarda bor bizni qurtlarimiz ham. Bizniki qolgan qurtlardan farqi assortiment bo'ladi. 20 xil assortimenti qurt bo'ladi ichida. Achchiq, sirli, rayhonli, ta'bingiz tugani yerasiz ko'rib ichidagi. Ha, demak, qaysidandir yeb ko'riladida, yoqqanda olib yeyilaveradi. Bu birinchi marta ko'rishingizmi yo ko'rganmisiz oldin ham, Qor aka, buni? Man hop eslolmadim. Yeb ko'rmagansiz. Ha. Eslamadingiz. Ha. Qor aka, bu bir yeb ko'rasiz, xudo xohlasa yo'qsa, bemalol shu archa qurt degan Instagramimiz bor. Nomerimni hozir sizga tushirib qo'yaman. Shu bemalol telefon qilsangiz yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Siz achchiq desangiz achchiqligidan, rayhonligidan rayhonli, siz xohlagan anaqasidan qilib beramiz. Mana achchiqlari ham juda ishtahani ochsa kerak. Achchiqlari ham, ha, achchiqlari ham, ichilari ham achchiq o'tgan, Qor aka, buni. Mashalloh. Un qo'shilmagan, birinchi anaqasi, un qo'shilmagan, yaxshi qurt. Yaxshi qurt Ha, ekan. xudo xohlasa. Asl ekanda. Asli. Asli. Mashalloh. Ko'pgina kimsizdan qurt. Ha, bir ta'miga baho berasiz, oila a'zolaringiz bilan, xudo xohlasa. Alloh taolo boshlagan ishlarga rivoj, fayz, barakot bersin. O'zini muhabbatga oshno qilsin. Butun yer yuziga archa qurutini o'sha tarqatib yuring. Amin. Amin. Archa qishda ham yashnab turar ekan. Siz ham ishingiz qishu yozib yuraversin. Odamlar qurut yeyversin, qurutlar bo'laversin. Avvalambor xalqimiz qodir bo'lsin. Xalqimiz boy bo'lsa, hayoti go'zal bo'lsa, inshaalloh ibodati ham go'zal bo'ladi. Nimaki maqsadingiz bo'lsa, Alloh maqsadingizga yetkazsin. Yangi ish boshlabsiz. Biz biznesmen, tadbirkorlar bilan birgamiz doim. Shunday. Savdogarlar bilan birgamiz. Chunki rostgo'y bo'lsak, Rasul Akram alayhissalom bilan, payg'ambarlar bilan jannatda birga bo'lamiz. To'g'ri, to'g'ri. Alloh shu maqomni ato qilsin. To'g'ri. Sallallohu taala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohu akbar. To'rttasi ham mangami? Bitta Sizga Qor aka, bemalol, sizga Qor aka, bemalol telefon qilavering, hozir nomerimni o'qib biladilar. To'g'ri. Rahmat, Qor aka, charchamani, sog' bo'ling.